Tog'dan suvlari jildiri jildiri oqadi. Yuragimga qizlarim moyday yoqadi. Ay joni! Oshiq bo'ldim o'shal shunday go'zal qizlarga ey. Qachon onam menga shu go'zal qizlarni olib beradi? Sevaman ularni yuragimdan ey. Bir kun men ham shu qizlar bilan baxtli bo'laman ey. Akalarim, opalarim, ukalarim, jonlaring sog' bo'lsin. Musofirda yurgan opa singillarim, aka ukalarim. Hammalaring adush yuragimdasizlar. Sizlar uchun ana shu qo'shiqlarim armug'on. Birlaringga ming bersin, ota-onani sog'inib, intiq bo'lib, qalban yurakdan ota-onasini, bola chaqasini sog'inib yurgan akalarim O'zbekistonga sog' salomatgina, eson omongina kelib olsin. Allohimdan so'rab qolaman. Birlaringga ming bersin. Hammangni sevaman, hammang qalban yurakdasan. Jonlaring sog' bo'lsin.